Атам айтысы боюнча ошо ушул дүйнөдө жакшы жазган китебиң жакшы, коомчулукка пайдасы тийген. Анан экинчиси болсо, ушул дүйнөдө калтырган балаң, тарбиялуу балаң. Үчүнчүсү болсо, ошол бак тийип койсоң, ошол калат экен да. Ошого сиз мынау эл үчүн аябай чоң кызматыңыз чоң, ажеке. O'shancha hech bo'lmasa vaqt ketib qo'yaylik, hamma kitob yozib olsa ham deb turibsiz, to'g'rimi? Ошо. Chunki bu bog'da foydasi ikki dunyoga foydada. Buni deyaptiyu, qumursqa jesa ham savobi tegadi deydi o'tganlarga. Keyin buni birov uvdab jesa ham, uvdaganga gunoh bo'lsa, ekkanga savob ekanda. O'shaning uchun ajoyib, shunchalik ixlos qilib kelibsizlar, Alloh rozi bo'lsin. Ооба, биз дагы ошо кичине жерибиз бар, ошого интенсивный бак кылайлы деп ниет кылып келдик. Бул жак мамам болот. Бул жак үчүнчү балам болот. Мындай жаш көрүнмөн, жашым чоң эле кичине неме, ушундай. Ya u yog'ini aytma, barakasi o'chadi. Ya так, yosh ekansiz. Молодец. O'zi yoshlikda quvonish kerak. Yoshlikda quvonish kerak. Endi bu bog', bolalar, 5-6 bog' qilganmiz. 5-6 bog' eksperiment. Har turli sortlarni qilganmiz. Bu eng удачный sort chiqqan shu bog'. O'shaning uchun odamlarga shu sortni sunish beryapmanki, shuni qilinglar. Narigi неудачный larni u hvoylab qo'yg'inglar, u haligi. Ularni biz ulab, u qilib, bu qilib, u problema. O'shaning uchun mana удачный chiqqan bog'larni ko'rgilar, mana qiziqsanglar qilg'inglar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz, maslahat beramiz. Maslahatlar bekor, pul olmaymiz. Qayerdan ko'chat olsanglar ham maslahatni beraveramiz. Anda hali qilaveramiz. Ko'paytam desanglar, o'zimiz qilamiz desanglar, mana qalamchasini olib o'zlaring ham qilsanglar bo'lar. Anda o'chirga turib, ammo заказ imiz ko'pi, hozir o'shanda beram deding deb yosh. А так o'shaga o'shanda variantlar. Qanday qilibki bo'lsa, bog' qilib olinglar. Kimdan olsalaring ham farqi yo'q. Anda просто o'ylanib, yaxshi sortlar tiksanglar, foyda ko'rasinglar. Ооба, Хажеке, мен жаккан жерим, мен атам раматыл кичине бак тийип кеткен да өзү. Ал кишиники деле жаман эмес. Мына сиздики жаккан жери анау эми жерим эми 1-2 гектар бар да, ошого тигейин деген ниетте эме болдум да. Inshaalloh, 2 gektar hali aytadi, menda uncha haligim yo'qu, mana shu mashinam pachaq mashinam, man Mercedes 700 degandaydi. Alloh rozi bo'lsin. Пышат экенгиле, салаганат жебейт экен десе, мен да кызыгып калдым. Mana Ишкенде. o'qinglarmi? Жалбырактан. Qancha aloqani. Mana dovushini ham uqib tursanglar. Mana butun uylari полностью. Анан жакшы пас не болот экен. Көрүнбөйт экен да. Ошо мына түшүмү таянда болуп, үстүндө баягындай хамелеон болуп жабылып турганына ошол кызык. Mana qara, manda ko'rsa, gilas yo'q. Gilas ko'rinmaydi. Mana yerda yo'q. O'dida тем более yo'q. Ооба. Буларды баягында чикенке кыласың, кыркасың, кыркасың. Qiladi, har yili Ошон qilinadi. үчүн пасыраак да. Har Ар yili. жылы кыркылып турабы? Har yili. Har yili qilinadi. Бизде эми меймандар келет тең, азыр эми үзө элекпиз эми мындай дагы бир. Ko'pmi hozir, qancha bog' bor? Qancha? Бизде эми кичине үйдүн алдында бир 10 сотиктей бар да. Валовой, а? Онусун билбейм сортторун. Валовой, да, Анан валовой. ошол бирок Узун. Келген адам, меймандар мага бир пакыр бир челек бербедиң да, бир чака бербедиң да деп нааразы болуп чыгып кетет да. А буну нааразы деле болбойт экен да, эми жок көзү Keldi, kirmasa, kirmasa. Көрдүм, жөн эле балдар жей берет. Сол үстүндө чоңоюп, көчөгө да айып койгондо. Учпай эле чыгып кетет. Баардык мама жалбырактасын. Көрүнбөйт. Жана экилип калат экен. Yo'q, ko'pi keldi, men kech qolibman, terilib bitibdi deydi-da ko'pi keldi. Gilaslar вообще uçmuş. Ko'p edi, terilib bitibdi. Yur, ko'raylik issig'ida. Yuring. O, bir chekkadan ko'raylik. Mayoqdan ham ko'rsak bo'laveradi. Kirib ham ko'rsak bo'laveradi. Mana yarim metr tushsa, keyin ko'riladi уже. Ошондой экен, ошо мына арасына кирсең, анан кийин уже билинет экен да. А o'tirsang, keyin вообще ko'rinadi. Сырттан мындай карасаң, жабык эле неме болуп турат, тосуп. Mana bu yoqqa kelib ham o'tirsanglar ko'rinadi. Нормально haligisi. Мына ылдыйрактан. Bemalol. O'stiyergilar. Дарылаган эмессиңерби? Быйыл дарыланбады деди. Dori sevilgan yo'q. Jevergilar. Биз дарылап коюп жей албайт. Ал өзүнүн кирасты өзүбүз. Бисмилла рахмани рахим. Жегени келе бересиз. Баракасын берсин Аллахым. Алла ыраазы болсун, ажы. Аябай сонун экен да. Ошо кыркып турганчы тергенге да оңой болот турбайбы. Биздики өсүп кеткен үйдө карап. Ошондо. Шаты коюп теришет. Mana, o'tiringlar-da jerga. O'tirib qarasanglar, mana. Mana qara. Mana. Bunun aralığı Ko'tarsang qancha ko'rinadi. metrdan bo'lib o'tadi? Bu 380 ga 180. Mana. 380ге 180. Мына аралыктар, э? Ооба. Bu 180, u yog'i 380. Ошо туруп кыркып турган үчүн жалбырактары жайылып сонун болуп тур да. Bu qancha yillik bog'? Bu Ajaka? 6-yil. Bu 6-yil, bu 3-yil sotishimiz. Aa, inshaalloh Ошондо shudan канча tegamiz. жылда? Эккенден кийин, 3 жылдан кийин мөмөгө кирди. Agar yaxshi qarasangiz, 3-yil beradi. Agrotexnikasiga bog'liq, keyin klimatiga bog'liq. O'shanda bo'ladi. Но, agar bo'lsa, 4-yildan beradi. Qarashingizga bog'liqda. Mana shoxlarni iyib ko'ryapsizmi, iyilgan. Bo'lsa, ertaroq mo'maga kiradi. Hacı aka, mына мынага жабышып калбайт, а? Bu bizda маточный Ha, ena маточный, bog'. Biz ha. mana undan ko'chatga olib, haligi qilamiz, ko'chat ko'paytganlar. Men Bizga tushunishim bizga ham mo'madan ham mana shox ko'p ishlaydi. Men tushunishim bo'yicha, интенсивный деген ошол аз гана жерден Жакын. Көп түшүм алуу максат За экен да. счет количество daraxt. Masalan, to'rtta daraxt ekib 30 yil kutgandan ko'ra, o'sha to'rttani o'rniga 30 tani ekib qo'yib, уже 3 yildan ikkinchi, keyin, 4 uchinchi yildan yildan уже sotishda. Tushundim. А мынаны кылымчелейби немеге башка? Yo'q, buni qiyishtiradi. Boshqa narsaga har bitta Kilasi mana bilan. buchur qiyishtiriladi. Keyin mana shu buchurdan shunday ko'chat bo'ladi. Og'a 2 yil, 3 yil mehnat kerak. Sizde ключ неме бар, а, мынандай көчөттөрүңүз бар, а? Ko'chatlar bori, bu yilga zakazimiz ko'proq. Endigi yilga zakaz olyapmiz, ata ortib qolsa, bu yil berishimiz mumkin. Иншалла. Сиз менен байланышып, иншалла ушундай бак тигебиз. Себеби мага жаккан жери мына түшүмү куштан мындай жашырынып турат экен. Ha, даже tikka tursa qarag'lar, yo'q. Жок. Ha, haligi qilsa, mana. Ha, мына түбүндө чыгып калат экен, а, мына көрдүңүздөрбү? Эми мүмкүн болушунча ушу. И тем более bu yil biz uncha mo'maga qaraganimiz yo'q. Dorilab haligi qilgan vaqtimiz bo'ladi, ochiq gap. Endi rosa haligi qilib, haligi qiladi. Shu bir ikkita profilaktika обработка sini qildik, bo'ldi. Мына кокон киласы менен мына кокон киласынын аралыгы 180. 180ге, бул Bu yoq жагы 380. Но, sizlarga bunday ekkingiz sunish bermayman. 380. Agar u cho'ng yerlar bo'lsa, 5 ga 3 eng yaxshisi. Ичинде. Потому что transport kirish kerak. Bu bizniki Объем чоң, yaqinda. да. Aa. Biza piyoda ham borib kelaverasiz anda. Меники деле 250 бир конец. Yo, unda mashina Барып кайра келсең, жарым километр басасың. O'shada. Ishtaka qilib olsang ham уже arib qolasiz. Ошо барып келсең. Буну Жарым мен өзүм километр. Оюм боюнча мына президентибиз Садыр Нургожоевич өзү инициатива көтөрүп атат го, бак кылгыла депчи. Ошо Кыргызстан жерлеринде иштелбей турган жерлерибиз бар да. Конечно. Кол аймак, Ошолорго, колдонбогон эме немелерди. Колдонуп, ошолорду жашылдандырып неме кылышыбыз керек экен. Мындай кылып айыл өкмөттөр менен иштешипчи. Ошондой кылып арендага O'sha көп bo'sh жыл yerlar алып, o'ta иншалла. ko'p, o'ta ko'p. Ha, O'shaga u to'g'ri, u agar ошону o'sha кылыш инициативani hali qilgan bo'lsa, masalan, men 200% qo'ldoyman. Мен да ошо Qo'ldoyman ham, yordam ham beraman kerak bo'lsa-da. Ооба. Анан кийин бул Кыргызстанды ошо бак эми кокон килас болобу, башка мөмө жемиштер менен неме кылса болот. Мага жаккан жери ушу мына кокон килас түбүндө жашырын турган жери жакты да. Yo'q, bu joqni ham, и Qo'qon gilasi ham hamma yerda ham bo'lavermaydi, yaxshi. Klimati Bizni to'g'ri kelsa. Klimat zo'r keladi-da bo'lgan. Bundan foydalanish kerak. Кызыл-Кыя канча километр деңиз деңгээлинен? 950. 950, бизде 1100, 1200. Bo'ladi. Нормально. Ошого бизде дагы кичине 10 күн кечирээк болот, бирок баягы таза пышат да. Bo'ladi. Канчалык суук болгон сайын эгин таза. Мен атам раматылга айтчу эле да, дыйканчылыктын сырын үйрөтөйүн балам депчи. Эми акыл үйрөтүң десем, бир түшүм кыл дейт эле да, кокон киласты. Ошону эле кылсаң, ошо жетиштүү мындай болот дейт эле. Ар мына өрүк дагы шабдоолу дагы бир аны неме Men ham shunday dedim. жаңгак ар нерсе эгербе дейт да, бир эле нерсе Birovlar, odamlar gilos ekdi, orasiga shaptali, o'g'acha buni foydalanib turaman, o'g'acha uni foydalanib turaman deb. Men deyimki, bitta o'q bilan ikkita ham emas, beshta qo'yan otmoqchisan. Bittasini ham otolmaysiz deydi. Жетишпей каласыз да, физически жетишпей каласыз да. O'shanda. Ооба. Kelinglar. Канча? Неме пишип калат шамал. Кээ биркилердин оорусу кээ биркилерине мешать этет да. Ошо. Ого берген дарыны берем. Замир агай, живой отзыв кичине элибизге. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, кыргызстандыктар, сосед Өзбекстан, Казакстан, Россия, баарыңыздарды күзөтүп турабыз ушу бак боюнча. Мен өзү багбан эмесмин, ушуга кызыгып келатам жаңы. Мына Табакал деген байкебиздин үйүнө келдик, Кажаканын үйүнө. Аябай кокон класстарын көрүп, биз дагы тамшанып турабыз. Иншалла, кылабыз ушундай кокон класс бак. Биздин да кичине жерибиз бар. Ушундай бунун жаккан жери башка кокон класстардан мөмөсү түбүндө болуп, мындай сырттан куштар, Көрбөйт. чымчыктар көрбөйт экен да, мындай ала-канат жеп кетип калат да башка. Буларды ушундай жакшы жактары жакты. Ысыктан дагы өзү коргонуп турат экен да. Кажакабыз, Алла ыраазы болсун кылган мээнетине, ушунча элди чакырып, өзүндөгү бар жакшылыкты башка мусулмандарга каалаганына Алла ыраазы болсун ошол. Рахмат силерге ушунчалык сыйлап келгениңиздерге. Алла ыраазы болсун сиздерге. Рахмат. Атамы сыйлап, хадияларды алып келипсиз. Терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Хоп, хоп. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун.